xo'sh demak loslar loslar losla yo'q'losli ham yo'q xohlasa aristokratga o'xshab aytmoqchima shunaqaloslar yo' o'zi azam aka bilsangiz bir kuni bitta odam podkast boshlabbdida 3 oycha o'libdi keyin u podkastga mir shakar timur uh, alixonov kunduzi va okay. kechirasiz chaqirmagan aka podkast yopilib ketdi o'zi qamalib ketibdida shu chun bugun <laughs> sizn <sighs> taklif <laughs> qildik podkastga an'anaga sodiq qolgan holda va formula to'g'ri tushsin debd shunaqa qamalib ketmaylik deb ha ha uh, ajoyib o'zi xush kelibsiz <laughs> bir yarim soat hech qayerga <laughs> <laughs> ketmaysiz <laughs> <laughs> podkastga mehmon bo'lib kelishni sog'indim to'g'risi chunki nk endi mani o'zimni vazifam ham bo'ladida bar baribir choy <laughs> quyib <laughs> turish <laughs> choy quyib turish mavzuga qarash u to'g'ri ketyaptimi yoki yangi mavzu tashlash o'sha narsalar bu yerda podkast muvaffaqiyatiga man javob berayman nima qilsanglar qilinglar man bemalol gapirib o'tiraman bizga ham podkast абсолютноpodkastfaqiyatqs yaxshi yaxshi tuzu tuzuk proсtо ikkita uchta hazil topib olamiz qayerda aytishni bilmaymiz shu podkastda aytamizda masalan bitta hazil yozdim keyin boshqa verasini o'ylab topdi man hazilim bo'yicha siz такой masalan ikki ming beshinchi yil tug'ilgan bo'lganingizdarda hozir sizni laqabingiz azam qahramon emas azam герroy bo'lardi m meni versyam azam qabristanskiy bo'lardi qabristanskiy bo'lardiвот mana bu ko'proq ko'proqafg'oniston azam героин героин ha bo'lishi mumkin geroy lekin rus tili bo'yicha lekin bizada o'zbekistonda rus tili unaqa ommalashib bormayapti то есть butun trendga qaraydigan bo'lsak pastga qarab ketyaptiku baribir to ст rus tili rus tili yo'g'e rus tili наоборотku haliham intelligensiya tili emasmi yo'q hali haliyamman инteлligensiya как раз yo'q как раз таки yo'q rus tilida aytdim biznes anaqada ko'p rus tilidada ish beruvchilar ko'proq rus tilini talab qiladi misol uchun shuning uchun rus tili anaqa ha muammo yo'q lekin ikki ming beshinchi yil bo'lib tug'ilganingizda deyaptilar demak yangi avlod orasida deb man kontekst shu yerda edim uzr yangi avlod orasida rus tili hozir trend pastga qarab ketyapti ingliz tili tepaga qarab ketyapti ha bor narsayu bu adashmasam bu endi shuncha yildan beri ingliz tilini o'rgating o'rganinglar o'rganinglar degan propagandani endi natijasi ha mevasini ko'ryapmiz shunaqa bo'lyapti shunda aqshda tug'ilganingizda azamrok azam rokki azam balboa nuqta nuqta bilan asab rokkiga asab asab ana farqimiz yoshlar uchun roki bu asab rokki to'qson to'rda tug'ilganlar uchun rokki bu rokki balboa men ham ko'rganman o'shakidnan to'liq nimagach у bitta qismi o'sha sovet o'sha askari bilan urushadigan nikolay bilanmi juda juda bannerniй bo'lib ketgan ketganyo' endi endi to'g'ri shunaqa endi u anavi холодный войнаni такой qilib oq qora qilib ko'rsatishganda manimcha shunaqa bo'lgan man ko'rmaganman birinchisini ko'rganman bo'ldi birnchi klassik klassik hech qaysini to'liq ko'rmaganman apollo krid bilan to'g'rimi birinchi qisqa qisqacha ну o'sha roki babo degan stalo esga tushadiku masalan an hazil bor bilasizmi balki to'g'ri teoriyadir ham sssrni masalan kosmosga uchirgan raketalar boshqa u qulatmagan deydi sssrni rambo makdonalds keyin yana bitta qanaqadir aqsh servis qulatgan deydi beatles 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 aqshniki emas yo'q yo'q to'g'ri lekin hozir sovetni kim qurayotgani haqida zapad umuman kapitalistik dunyo bo'ldi zapadda то есть g'arb e, to'g'ri endi man beatles muxlisi bo'lganim uchun man bu sitatani ko'proq beatles haqida eshitganman ya'ni sssrni beatles qurayotgan degan narsani u прямой yani, to'g'ridan to'g'ri emas e, to'g'ridan to'g'ri emas bittles majoziy ma'noda u ya'ni butun uh, g'arb madaniyatini bitta timsoli sifatida bitta so'z bilan bittles deyishgan lekin bunda ham jon bor gapingiz to'g'ri roki nima deysiz rambo rembo macdonalds roki emas rambo rembo тиа o'sha bo'lishi mumkin remo yoshlar qahramon sifatida remboni olisni boshlaysi bolachalar abdullajon desa remboda o'tirib olardiku sovet bolasi ha sovet bolasi shunday и да anavi kontrda nima b besh bir olsam ham rembodek his qilamanda o'zimni pulemetemas tepaga ketib qolaveradiyu unaqalariga uni lekin renboni to'g'ri avtomati bir boshqacha edi u otgan u mo'ljal olish shart emas o'qqa o'zi vetnamni topardida vetnam nima o'zbekchalab vetnam xalqi nima deyiladi vetnamliklar voy bo'ldimi o'zini anaqa kelishik bilan gapirish kerak vetnamlik deb bir anaqasi yo'qmi o'zini bo'lishi mumkin man bilmas ekanman lekin bitta qanaqadir mayda qabilasi bo'lshi mumkin maslan xitoyda nmadi aytgancha biz ham xitoylik deymizku to'g'rimi xito mandarin deyish ham mumkin mandarin yoki xanmi qanaqadir xalq xalqi mana o'ris mirjalol qosimov aytgandey karis intervyui esinglardami mana karislar hozir kuchli sостав bilan kelishganda degan joylari bor edida biz buralib qolganmizo o'rtoq om bilan ko'rib televizorda edida bu bizda ham shu natsizm ham borkey masalan biz uchun mana yaponiyalik ham bitta xitoylik ham bitta koreys ham bitta hammasi ko'zi qisqa shunaqaeundan ham hozir boshqa narsa aytaman g'arb uchun o'sha yapon xitoy ham bitta o'zbeklar ham bitta hammasi bittada asian shunaqa yoki shunaqa yoki bizani ular asian deb deb mana shu yapon xitoy koreyla ha bizani bilmagan nima deb hisobai biza aytganchi achinarlisi g'arb uchun o'rta osiyo xalqiga berilgan laqab hattoki yo'q alam qiladi h stereotip, stereotip. ham mm. e, yo'q e, ha ularda bizani yomon haydayi deb am o'ylaya shunchalik bilmaydi bizani stereotipi ham yo'q misol uchun middl eastern borda anaqa bor yaqin sharqlik borda arab borda arab yaqin sharqlik osiyoesn bor eronlik bor pokistonlik bor ha maslahaqida ha, hazilin bor hindistonliklar bor lekin o'rta osiyolik degan narsa narsayu yaxshiyamki xudoga shukur barand chiqdik e mayli gapirib nima degan bo'lsa ham хт shu elchixona oldiga borib да mana bu nima deydi o'rta osiyo degan oppoq infopolyaga bitta puchichib berdim mayli hech bo'lmasa nimadir bor hozir lekin ruminiyada oldi ruminyadan olingan ruxsat bermagan unga hech kimboshi o'zi ruminiyani g'irt o'zi u barat atidan qilganmi yo ssenaristlari bilmaganmi man bilmaymanku lekin boshidagi qishloq polniy qishloq bu anaqada boltiq bo'yi mamlakatlarnikiu ruminya yugoslaviya ham boshqacha o'shani olib turib qozog'iston deganda manda u ko'ribm dissonans bo'lgan boshida tushunmadim nima bo'lyapti an emir kinosini ko'ryapmanmi yo' kim tushunmay qolganman a keyin qozog'iston qozog'iston deb ulverganda shunda hozir maqtanishga emas rostdan ko'rgansiz maqtanishga etdim to'g'ri emir kus nimaga ketdim bilasizmi chunki familiyasi to'rt bo'g'inlida bu degani qaranglar mana to'rt bo'g'inli ko'pchilik bilmaydigan rejissyorni familiyasini ismi bilan aytolaman degan kichkina bir moment edi edih ko'rish kerak No. ja buyuk emaskuda yaxshi тоесть kusni oshiradi didni didni oshirishga yordam beradi kinolari buyuk lekin yo'q okay man ederlizi eshitganmiz saundtrakda ha what, what. lekin endi u kusturitsa uchun yozilganmi yo bilmadimku komozgocilan doim birga ishlagan ha yo'g'e вот xuddi ishlaganda lekin u xalq qo'shig'ini adaptatsiyasi emasmi ну no, baribir nimaga solish bor такой al aytish bor kuylash bor keyin kinoda qo'yish bor mana ko'l bo'yida takoy chiroqchalar olibiqib u live action yana u anaqa gruppirovka massovka emas ana bu osmondagi bolalardi aytadiku emir'shat filmda o'shanda aytgan hamma rejissyorni taniysizmi ha takeshi kitana bormi emir bormi hammasidan kino ko'rganmiz o'sha rejissyorlardan birinchidan takeshi kitana to'g'ri bu gонkоnгskiy kinооdan chiqqan va bu как fenomen sifatida qiziq Hmm. lekin dramaturgik jihatdan takesha kitanani yotib olib olmaysiz bespredelni предел ko'rolasiz hmm. lekin man hmm. takeshini bitta o'zini ko'rganman bespredelni ikkinchi uchinchi qismini ko'rganman faqat uchta qizim iat dramaturgiyasi qiziqda emas o'zgarib o'zgarib borish voqeari hmm. va u qanaqadir o'sha yerdagi kulturani ko'rsatib berishgan kesilgan barmoqlar uh -huh. ha ha кстати manimcha bu yerda man hozir xato qildim гонконгский школа deb bordim hech kim mani tog'irlagan yo'q yo'q yaponiya edi u ha taksh kitaa yaponiyalik yab. mayli sizni parod qilmay deb turgandimda yt joyida mana shu podkastda maqtanish uchun o'sha rejissyorlarni hammasini kinosini ko'rib chiqqanman lars ham ham emir ham mana o'sha kun keldi <laughs> men maqtanadigan <hamdamma. laughs> <laughs> men hamdanman men hamdan bo'ldim sh <laughs> yuragingizn qarang bitta nima yo'qda senda lola hmm? londonga ketgan lola to'g'rimi ketsa ketaversin o'sha borib ichishim kerak londonga ering bilan ajrashib ketishing uchun shu qadahni ko'taraman ham osmondagi bolalar uch dio bo'ldimi ko'rmadingizmi вообще man ko'rmay ham kuymay ham yo'nalishini shu mana shu strategiyada ish ko'rdim osmondagi bolalar uchni birinchi chiqayotganidi eshitdim beckstaen ko'rdim keyin adashmasam hafizni storisida ko'rdim telegramida afishasini afishasini ko'rdimu mana shu peshanam chaq qildi mana shu kaft borib urildi e, ya'ni logoni shrift ustida ishlashmaganda hech bo'lmasa ya'ni telefonda qilib ya. telegramda telegramn shrifti bilan bilmadim endi zulfiqor aka buyuk rejissyormi bu ham savol hozir buni alohida gaplashamiz hozir chunki hmm. zulfiqor akani kinolarini barchasida qanaqa retorika borligini endi endi hozir gapilashyapmizda oldin gaplashilmagan bitta dolar qahramon doimgidek da, o'zbek xalqini portreti haqida de gap to'g'ri to'g'ri o'sha o'sha siz aytgan narsa shu shu narsa o'shani masalan kimdir uh, bir tomondan nima deydi soddalikda dovdirlikni ko'rsatyapti desa ba'zilar masalan xuddi mana bu ritorika tomonidan o'zbek xalqini nuqul faqat dovdir mana shunaqa nima deydi aldash oson bo'lgan xalq deb ko'rsatadi tomonlaydi endi sovet rejissyori deb man ko'proq qaraymanda yeah, baribir zurfuqaro akae sovet maktabidan ki... ta'lim olgan nafaqat maktab uchun ya'ni so sovet rejissyori ya'ni sovet propagandasini o'zida olib yurgan insonda yillar davomida degan bir qanaqadir anaqa bor shunaqa bir tuyg'u o'tadi kalladan lekin hmm, kalladan no, umuman shunaqa tuyg'u o'tadi lekin rostdan shunaqami man manimcha buga aniq javob ber olmasam kerak negaki o'zbek hmm, xalqini triumfi ham borda kinolarda ya'ni uh -huh. o'zbek xalqini qanchalik bag'ri kengligi vatan o'shani ko'rsat faqat vatan emas kichkintada ham ko'rsatilgan qanchalik yordam bera olishi mana bu buvisini obrazi sodda o'sha manmataini deydi de. lekin qancha muhabbat borda u ayolda farzandlariga keyingi avlodga bo'lgan o'shalar bor и u kichkintada rus qahramonlar yo'q o'zbek va u yerda haqiqatdan kallasi ishlaydigan ishbilarmon murod rajabov rahmatli u dovdir emas murod rajabov ishni ko'zini biladigan keyin katta bo'lib tushundim mafiyoz ekan <laughs> man o'ylayrardim bu uh, uchastkasi bor deb o'ylardim o'sha yerdan pul topadi deb o'ylardim xuddi anunga o'xshab anai o'rta asrlar kinolarda graf qasrda turadiyu bu A -a -a -a. boy qayerdan puli bor qasridan <laughs> puliborsudalaring <laughs> changalimda deganda hazillashadi <laughs> deb o'yaan ha hazillashadi deb o'ylaganman rostdan ham lekin <laughs> ma aytdingizku kichkina adabidda asan ikkita kichkina adabit to'qsoninchi yillar davridagi nimasini ko'rsatadigan bo'lsa iltijo qiladiku masalan borib turib o oy mamoga man ko'pi hazilmni shuni ishataman iltijo qiladi masalan xuddi shunaqa iltijo ildijo taxminan yetmish yoki sakson yol oldan abdula deb bemor hikoyasini o'qiganmiz bemor да yo'q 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 bemor hikoyasini hikoyasii bilasanku senam o'qimagan korоче bemorda onasi kasal otasini ayol kasal bo'ladi keyin uni qizi bo'ladi qisqasi butun xalq bemor demoqchi bo'lganda jamiyatda shunga nomi bemor lekin shunaqa joy borki karoche uh, tabibga boradi doktorga boradi hammasiga borib chiqadida masalan hammasini rad qladi oxirigi tabibga ishonib qoladida hammasi nima qiladi ishon doktorga borsan u minsimay o'tiradi doktorda nima qilmaydi pросто an vi tabibga jo'natadi nuqul tabibbi tabi olib yuradi korоch xotinini mm. kelib savalaydi anai echki terisiga o'rab ketadi boshqa boisq wow. klassik tabibni tovuq so'ydiradi qora tovuq so'ydir ko'k tovuq so'ydir deydi savalaa qishda nimaga o'rab keyin qisqasi hamma narsa o'tib oxiri foydasi o'lgandan keyin o'lishi aniq bo'lib qoladi qiz keyin iltijo qiladida anvi iltijo qilgan qizni jo'natishadi bitta xonaga o'sha yerda iltijo qilib o'tiradi keyin ertalab onasini o'lgani haqida eshitayotgan paytda iltijo qilayotgan bo'ladida masalan shu ikki xil davr nimasini ko'rsatadida ya'ni bolani iltijosi qanaqa bo'lganku bu yogda iltijo tasviri qanaqa chiqqanda masalan sovet davrida ujе odamlarga bosim boshlanganda bu narsadan voz kechishga undalgan balki bandrliy hikoyadir lekin balki haqiqiy hikoyadirda endi uni sen nuqtai nazarin may seni abdulaqahhor bemor bilan taqqoslagan meni xayolimga ham kelmagan ekan prosta просто ikkita tuxtash narsani ko'rib qolasanku ko'p kinolarda yoki hikoyalarda ha g'oyalar to'qnashuvi bo'ladi to'g'ri lekin g'oyalar to'qnashuvida o'sha g'oyalar to'qnashuvi va ikkita tarafni ko'rsatib turib ochiq qoldirgan qanaqadir e odamga o'zini o'ylantirishga majbur qiladigandek lekin ikkita g'oyani to'qnashtirgandek bo'lib mana bu g'oya yutib chiqadi ko'rdinglarmi mana bu to'g'risi deyishi endi bu ana endi propaganda assalomu alaykum keldik mana shunaqada bu yerda bemorni o'qimaganman o'shuning uchun aytolmayman zulfiqor akada bu narsa yo'q edi demoqchiman как dramaturgiya sifatida qo'shganimuchu zulfhor akada hozir endi man tushunyapman man mana sizlar bilan gaplashib man o'zim endi analiz qilyapmandk abdullajonni o'sha kichkina tabiba osmondagi bolalar vatan qo'rg'oshin hammasini ko'rayotgan bo'lsam lekin to'g'ri o'zbek qahramonlar oerdi kuchli qahramonlar bor do'gdirlar bori kuchli qahramonlar ham bor va o'zbek xalqi qutqarilishga majbur emas o erda kimdir katta og'alar kelib qutqarmaydi u o'zini o'zi qutqaradi o'sha narsalari ham bor va mana shu siyosiy retorika past ekan baribir kam ekan va bu yerdan bilishimiz mumkinki shunchaki o'zbek xalqi shunaqa ko'rarlar dulfor aka sodda baqri keng qilib ba'zi joyda sal o'tib ketib qoladi bo'ldi shunaqa lekin alik hamrayevni kecha kinosini ko'rdik vodillik kelin mana bu umuman boshqa gap birinchi man ali ham hech qaysi kinosini ko'rmaganman edim lekin facebookda sakkiz yildan beri kuzatib boraman qanaqa odamlar boshqa endi mashhur odam manimcha gaplar gapirsak bo'ladi g'iybat qilsak bo'ladi deb o'ylayman ali ham royev katta buyuk odamuaiaiham to'g'ri mana misol uchun aytayotgandim ham nevaralarini ismlari adashmasam leonardo italyanes тое nevaralari italiyalik уже italyan bo'lib ketgan chunki kimdir italiya yigitga yoki qizga yerga tegib yoki uylangan mana shunaqa ya'ni zamonaviy odam demoqchiman nimaga bu misolni keltirdim nevarasini zamonaviy odam va haqiqatdan facebookda ko'rganimda ham yo buxoroda yo rossiyada yo qayeradir yuraveradilar qaysidir konferensiya nimadir aylanib yuradilar endi u mana shu yoshda ham mana tetik bo'lib yuribdilar deb hurmatim boshqacha edi vodiylik kelinni ko'rishni boshladim va tushundimki qanchalik bu ezenshteynlarni paytlarida kino olinardiyu katta g'oya bilan katta og'a kelib qutqardi mana hamma xalqlarga ziyo tarqatdi oshunaqa olingan ekan deb qoldimda shunaqa qilishgan o'zbeklar sodda luh va yashashni bilmaydi noto'g'ri yashaydi va bu yerdan endi yangi qadriyatlar keladi u yerda biza yigit bilan qiz o'pishayotganini ko'ramiz tramvay tramvay sahnasidagi qaysi qaysi joyi birinchi o'sha o'shapaydo bo'lgan boshhu ha tanishuv ya'ni o'sha qiz ana yigitni uyida yotib qoladi ha uxlab to'g'rimi ana anas payt uxlab qoladidadа yo'qolib qolgan bo'ladia qiz tramvaychi yigit uyiga olib keladi o'sha yerda yotib qoladi va bu normal mana yordam bersa bo'ladiku deb ko'rsatilgan lekin gap undaham emas gap shundaki zamonaviy o'zbeklar o'tdi filmni rus tilida ko'rdik rus tilidagi varianti тоест kino ikki xil tilda olinganda yoki oh. adashmasam faqat rus tilida olingan qo'shiq ham rus tilidami oxirida agay uh, hammasi rus tilida hammasi uh, и shundan bildimki shunaqa o'zi kinolar bor uh, ikkita tilda сразу olib ketiladi hmm. ya'ni dublyaj emas u rosan lab, lablari ham rus tilida qilmayoki o'zbek tilida qi manimcha film faqat rus tilida olingan tushunishim bo'yicha va uh, filmda sodda eski qadriyatlar bilan yashaydigan o'zbeklar rus tilini kuchli aksent bilan gapiradi Husan sharipov bosh rolda ular uh, ham xuddi uh, shunaqa его мать умерла uh, когда природа поэтому сыну дали имя ядgar mana shunaqalar gapiradida uh, yumshoq belgisini umuman uh, ishlatmaydli lekin zamonaviy o'zbeklar yangi qadriyatlarni olgan o'zbeklar bu yigit qiz bua uni yana bitta singlisi bor zamonaviy bo'ladi yuzlarga kremli surib o'tiradigan ular hammasi aksentsiz gapiradi do rus tilida yoshlar to'g'rirog'i yoshlar yo'q yoshi kattalar orasida zamonaviylari ham aksentsiz gapiradi va bu yerdan shunaqa retorika ketganki yangi qadriyatlar zamonaviy hayot to'g'ri hayot bu ruslar bilan o'zbekchilik o'zbeklar bu eskichilik degan oq qora ajratilishi ong ostida berib ketilyaptida haqiqatdan ham kulgili narsaga olib keldi va qahramonlar juda ham besonaqay нелепый просто bizni ko'rib kulib o'tirdik lekin bizaga kulib o'tiri lekin sakson to'rtinchi yilda bu qanaqa effekt bo'lganini o'ylab keyin tushundikda bu katta ish qilingan bu ya'ni dahshatli ish qilinganda bu kino orqali bu нормальный propaganda o'zi kuchli yaxshigina propaganda ketgan bu yerda mahallada dudu gapchia u yerda ham huddi shunaqa narsa bor mahallada u gapda bor lekin juda ham yaxshi berkitilgan u yerda kino shuna yo'q mana mahallada dudu gap masalan nima deydi standartda bu bitta bilasizmi mana shu mahalla dudu gapdan keyin o'zbek to'ylarida mana bunaqa dabdaba qilish mana shunaqa narsa qilish boshlangan bilasizmi juda mana shu narsa etalon bo'lib bergan o'zi to'ylarga mana shu kino butun o'zbekiston ko'rgan qaytadan qaytadan ko'rgan shu kinodagidek bo'lishi kerak degan tasavvur bo'lgan chunki undan oldin masalan bizni to'ylarda unaqa narsa bo'lmaganku masalan to'g'ri to'g'ri elementlar misol uchun man bilmayman to'g'risi qirqinchi yiliihlarda qanaqa to'ylar qilingan lekin oltmish ikki chiqqanmi oltmish oltmish sakkizmi oltmish oltimi chiqqan eng ko'p o'ynagan savol shu edi bu gapmi qchonyilla oltmish olti oltmish yetti oltmish olti bo'lishi kerak nimaga unaqa so'rayapman chunki yo oltmish oltinchi yerqimlashdan oldin yo keyin bo'lishi kerak aedashmasam lekin hamma yoqda stroyka bo'lyapti kinoda yerqimlashdan keyinmi demak keyin keyin shu haqida boshlanish shu haqida shekila lekin manancha adashyapmiz tekshirish kerak man hozir tinch turolmay tekshirishim kerak chunki kino normalьni eskida yetmishinchi yilikka yaqin emas o'shanga aytyapman tu duga oltmishinchi yil man oltmishni o'zi rovni bu ancha eski kinolardan hisoblanadi eski kinoda birinchi o'zbek katta kinolaridan hunaqamaftuning mandan keyin ellik sakkizmiedi aytdingmi qo'shiq lekin muhtasham nodir aka masini aytganda albatta albatta <imitimata> albatta <imitimata> вот shuyerda <imitimata> hozir mana <imitimata> vodillik <imitimata> kelinni aytdik zulfxor akani aytdik qaysi kinodan boshladik o'zi o'zi uman emerku turitsiyadan o'tib ketdingmio'ti ketdim kino bilan maqtanishdan o'tib ketdik o'zi ha kinoni bilish bilan hamda osmondagi bolalar va hamma ulanib ketdi hozir kutab o'tiribdi u yoqda atsan to'qqizni qanday olsa bo'lad degan savolni kutib o'tiribi yaxshi endi mana bu qismini yopsak bo'ladi tashinglar endi go'sht давайте nimani anaqa qilamiz menimcha siz ham bilsangiz kerak red pill guys haqida eshitgansiza red pil guys no qisqasi uh, bu mavzuni nega olib kelyapman chunki sizda ham ko'raman shunaqa xarakterga qarshi red pill guys o'zi nima uh, o oh, blue pill red pill oh, okay qani mm -hmm. aytib beringchi ildizlarim mm -hmm. uh, ha matritsada lekin o'zi ancha qo'rqinchlroq hikoya chunki uh, red pill redditda paydo bo'lgan redditda albatta yana qayerda paydo bo'ladi bunaqa odam reddit redditda ta... <laughs> reddit paydo bo'lgan ekan men guardieani tiklab o'tirgandim bir chiqib qoldi keyin birikkita odamga shunaqa tarif ham berishgan ekan menи типа qiziqtirgan influencerlarga deb reebredi guyo izlashni boshlagan shu maqola chiqib keldi tushuntiryaptiki redditda subreddit komyuity paydo qilishgan ekanda qisqasi u yoqda butun dunyo erkaklarga qarshi qurilgan dunyo ayollarga mosroq ayollarga preferensiya berishni istaydi va ayollar o'ta manipulyativ ular erkaklardan faqat o'sha qanaqadir pul yoki power hokimiyat olishni istaydida san bu narsga qarshi turishing kerak san sistemaga qarshi bo'lishing kerakda mani olishing kerak o'sha qizil tabletkani olib o'sha an rebihol qanchalik kattaligini ko'rishing kerak dunyoni ko'rishing kerak bu oddiy bitta kommuniti edi lekin mana shu komyuity ta'sirida keyinchalik ular bilan intervyular bo'lgan ular ko'chaga chiqib anavi misagi kuchayib ketgan qisqasi masalan den vilo bitta kinosi bor politexnigan kinosi bi'lsangiz вот o'shanisini ko'rmaganmisiz ko'rganmisiz ha ko'rganman ну bu deni politsexini ko'rganlar bor ekan oramizda right nega ko'rganman chunki u mashrutingku faqat mashruting emas u oq qorada xorrorda sizga прosta kollejga kirib kelib turib aynan qizlarda otadi u easy oey eyey ezi ezi omasm ko'rishizga shubha qilayotgandim kino haqida gapirmayapti deng davom et hop bred guys shunaqa qarashga ega bola ya'ni erkaklarga qarshi qurilgan bu dunyo ayollarga p berib tashlashgan ayollar manipulyativ ayollar har doim aldaydi shunaqa shunaqa oyoqlir ostida qurishganda bu mizaginani ko'tarishni boshlagan keyin bu fazafaning katta vakili indruteyt ah, yep. gap mm -hmm. shunga olib kelayotgani ayna shu go'shtga masalan u ham e, hasler universitetida redpil taklif qiladi ya'ni matritsadan chiqdi keyin tabletka olib bu haq, dunyo haqiligin ko'r dedi bizga ham kirib kelishni boshii tarjima qilishni boshlashdiuni дajе va aynan sizni so'ramoqchima kontentni bizdan oldin tanishishni boshlagansiz bu masalada qarashlaringiz <laughs> ham oshqicharoq bo'lgan masalan qonuniy e, taraflama hal qilish kimdir haa teman tirpile, deya olish toksik nu, toksik maskulik saol uyg'otadi mavzu sifatida <laughs> aynan shun boshlamoqchi edim masalan rostdan ham ular shunaqa rivojlangan jamiyatda yashab turib shunaqa d b o'ylashni boshlagan ya'ni dunyo ayollari uchun ayollar manipuyativ erkaklarga qiyinroq matritsadan chiq biz ham ikki ming o'n sakkiznchi yila shunaqa 'oya bilan ketib ya'ni matrisadan chiqish kerak manaiyatdan chiqish kerak deganday tushundim parallel tushundim o'tqazgan parallelizm birinchi toksik mskulanit haqida gapirmoqchi edim ya'ni bu mana ismlari esimdan chiq abdusamatov aytishnik youtubeda video chiqga abdutor abdusattor ak dizipro ha o'shalar o'sha yerda ham erkaklik ruhi erkaklar inqirozi haqida video chiqardilar и o'sha mani qo'rqitdi ozgincha ya'ni bu g'oyani olib chiqish olib chiqqandan keyin bunaqa g'oyalar borki ularchi oxirigacha yetkazilmasa bo'lmaydi olib chiqildimi oxirigacha m borlishi kerak lekin oxiri fashizm yoki oxiri mizaginizm и тоесть qaysidir oq va qorada garmoniya emas demoqchiman ya'ni ular olib chiqqan g'oya shundoq безобидный ko'rinishi ya'ni erkaklik там testosteron darajasini oshirish kerak там sport bilan <simitation> shug'ullan <simitation> o'zingni anaqangni bil to'g'ri ovqatkeysan san врoде foydali taiy да вроде foydali lekin bu yerda to'xtamaydida bu narsa дальше ketaveradigan narsada chunki miyani yeb boraveradi u va абсолyютизmga qarab ketaveradiu oxirigacha va bu yerda garmoniya yo'q va bu qo'rqinchli ozgincha va bu narsani targ'ib qilishni o'zi va bizada qanchalik ko'p prosmotr <laughs> yig'ganini ko'rib <laughs> man biroz qo'rqishni <laughs> boshladim dedim o'zi bu yerda biza narodai lagerlar <laughs> bilan urushayapmiz hozir mana yana bitta lager paydo bo'lyaptimi no i take it anymore iyetadi mangad mana shunaqa bo'ldi и aytishim mumkinki ha bu chunki xohlagan jamiyatni disbalansga olib keladida hozir o'shaning uchun bu narsani biz birinchia targ'ib qilishimiz o'zi популяrризировать qilish mainstreamga olib chiqish buni olmaymiz ham lekin unga qarshi to'g'ri fikrlar bilan faqat islom karimov aytgandey fikrga qarshi fikr bilan g'oyaga qarshi g'oya bilan kurashish kerak jaholatga qarshi ma'rifat bilan qanday g'oya masalan ekologicность che... <wave> ular aytadida masalan biz enderte haqida post qo'ydik tipa kurslari shitlarga odamlar aldashi afilet marketingdan foydalanishi tipa faqat haslga kirsan shasa faqat keyin o'sha kursn sotib beshfoiz olib aytamiz a ah, sizlar matritsadasizlar sizlar matritsa ular juda juda kuchli argument topib olganda o'ziga siz uni ham olsangiz bo'ladi siz matritsani qismisiz mana shunaqa odamlarlar ham bitta narsa yani. borda mana man um, nimadirni o'zimga уверен bo'lib ishonchim komil bo'lib buni bo bu xato o'rniga mana mana bu narsa bo'lishi kerak deyishdan qochaman chunki manda doim savollar paydo bo'ladi sizlarda ham shunaqa bu tarafichi mana bu tarafini hmm. o'rganish kerak nah, har xil şey. argument bord o'shaning uchun aniq ayt olmaysizlar va bu o'zi o'ylaydigan odam shunaqa bu normal narsa то есть o'ylaydigan odam kallasini ishlatadigan odam mana shunaqa bitta tarafi aniq olib topit qilib cho'ktiravermaydia narigi tarafni o'ylaydi lekin shuni hisobiga ham biz o'ylanib o'tirganimiz uchun ham bitta g'oyani olib mana shu to'g'ri ekan deb turib orqa atrofiga hamma argumenтni yig'ib turib bosadiganlar mana ular yutib ketyaptida ya'ni qaysi ma'noda gap pul haqida ham emas juda ko'p odam ergashib ketyapti demoqchiman o'shaning uchun hozir men o'zimga bu narsani ep ko'rmasam ham to'g'ri deb hisoblamasam ham lekin fikr bildirishim kerak hozir mani o'zi birinchi kelgan fikr man toksik mu qarshi g'oyani bilmayman deyishdi o'zi shu tayyor javobim shu edi qarang lekin e, bu o'zi tun amerikada yangi narsaku to'g'rimi oldin bo'lmaganku bu misol uchun o'n to'qqizinchi asr yigirmanchi asr yigirma birinchi asr muammosi bu bizda lekin hali qarang amerikada hal gender tengligi bu boshqacha levelda bo'lib turib mana shu narsa bo'lganda bunaqa mavzular ko'tarilgani tushunyapsizmi unga nisbatan bemalol qarshi g'oya chiqadida bizda hali ayol il erkak tengligiga erishganimiz yo'q erkak shunaqasiga ham E, patriarxat bo'lib turibdiku e, yana shu holatda ertagigi inqiroz degan video chiqishi şimdiki... shunaqa boya siz aytgandek absolyut tizimga judayam to'g'ri g'alati tarafi shundaki e, baribir endi yetakchi jamiyatlar bor ya'ni inson umuman insoniyat Uh, rivojlanish o'zi uh, etaplari bosqichlari bor va o'sha bosqichdan o'tib o'tib boraveradi va mm -hmm. ushbu bosqichdan qaysidir jamiyatlar o'tadid ular yetakchi bo'lib ya'ni biz uni bitta qilib g'arb deymiz mm -hmm. ya'ni skandinaviya yevropa aqsh mana bular uh, hozir insoniyat qayerga qarab ketayotganini yerda ko'ramiz eksperimentlarini misol uchun hozir agar biz xitoyga qaraydigan bo'lsak a bumi a bu yevropada o'n sakkizinchi asrda bo'lmalgan narsa deydi ya'ni xitoy yoki koreya o'rta osiyo rossiya afrika mamlakatlari bu jamiyatlar o'tib bo'lgan davrdan o'tyapti hozir va hozir yangi davrdan o'tayotganlar ana u g'arb jamiyatlari va ularda mana shu gender tengligi va feminizm umuman yangi darajada o'n yettinchi yildan chiqdi me mitu xatti harakatdan keyin o'shandan klapan ochilib ketib qoldi va bu buni endi liberal deb hisoblashimiz mumkin yeah. so'llar shunaqa e? adashmasam to'g'ri aytyapmaniolar ular chiqib olib bordimi конечно konservatorlar javob qaytarishi kerak va ular shundoq ham o'zi toksik maskuliniti bor edi jamiyatda ular faqat o'zini territoriyasini qaytadan reklam qilyapti ya'ni qaytadan e'tiroz bildirib olmoqchi o'zini pozitsiya o'zini joyini ular ularniki edi ham bu joy ya'ni shundoq ham elliginchi yillarda er uyga kerib xotinni urib ovqat qani derdi snoha memlarn ko'rasanmi a nimadan aw dwda olingan memlar yo'q memlar ko'raman borda то есть kapitan amrikan eng kulgili chiqari kapitan amerika haqida bo'lsangiz a yetmish yili uzigidan qaytib kelsa ayollar ruxsatsiz gapirishni boshlasdi ha ha eslandim beshona beshona esai b'bor tshunisa bor to'ppa to'g'ri вот ya'ni bu endryuw tayt va boshqalar jordan peterson ham kiradi o'shayoqqa xuddi shunday ko'pchilik adashtiradi ko'pchilik jordan peterson intelektual zo'r mana mana shu zo'r aka ha intellektual gap yo'q вообще четкий вообще gap yo'q kitobi ham zo'r yo'q man jonon peterson yaxshi odam deb o'ylayman to'g'risi aqlli odam yomon gapirb yaxshi gaplar gapiradi lekin tan olish kerak baribir u o'nglarda farrightda baribir biroz o'sha ketadi radikal o'ngga qarab hm xuddi shunaqa va biz ko'ramizki ularda natural ya'ni tabiiy bosqich ketyapti ya'ni so'llar yangi g'oyani olg'a surib mainstream qoyapti o'nglar endi bo'lsa konservatorlik yo'lini olib qaytaryapti orqaga har doim shunaqa kuch keladi впрочем normal jarayon normal jarayon a bizda nima bizda ikkalasi biriga yangi trend bo'lib qaytib kirib kelyapti ya'ni gender tengligini davlat programmasi miqyosida olib borilyapti bu bo'lsa shunchaki chet elda urf bo'lgani uchun ko'tarilyapti bu mavzu bo'ldi bizada bosqichma bosqichli yo'q bizda chet elda urf narsani ko'tarishyapti bo'ldi muammo shunda bizada emas gap shunda muammoni o'zi yo'q ya'ni erkaklarimiz erkak bo'lishi kerak chunki ulardan ushbu huquqni olib qo'yyapti degan jarayon ketmayapti erkaklarimiz hali ham erkak bizda ya'ni klassik tushunchada uh, demoqchimanda ham shu uyga borib kechqurun borib ovqat qani deb xotinini uri bemalol ayta oladi masalan ana bitta qiziq sarkastik holat esga tushgandi masalan <laughs> <laughs> xi o'tgan yili amerika saygodagi patrik beytman obrazi o'sha har xil o'sha komyutilar uchun типа simvolga aylandiku bu nормально narsa sigma это нор но buni aralashtirish har doim aralashtirishadi yo'q qarang baribir komyutilar ommalashdiku keyin типа maskullikni ramziga ham aylanib ketdi eng qizig'i uni kitobi kinoga sabab bo'lgan kitob aslida maskullikni tanqid qilib yoritilgan asarni parodiya qilib satirikda ha ha to'g'ri chunki masalan kristian bell o'zi ham fikri bor patrik baytmon haqida patrik beytmon qanaqa odamu rso deydiu u etalar u ertalar an komplekslarga to'lib ketgan unga havas qilib bo'lmaydi asla deydida masalan u patrik betmn o'ynamoqchi bo'lganda karerangni suitsid qilyapsan deb aytishgan ekanda odamlar unga kino rostdan ko'rib chiqsangiz patrik beytman havas qiladigan odam emas hammamiz ichimizda shayton bor degan gapni o'rniga hammamiz qaysidir ma'noda patrik beytmanmiz deb anaqa qilib ishlatishadi u benzopila bilan odam o'ldirishdi albatta tushunaman to'g'ri shunaqa endi sigmani birinchidan patrik beytman bilan aralashtirib uborishgan chunki patrik beytmen oxirigacha ham sigma emas xuddi shunday sigma emas u hmm. lekin endi mem kultura me argen u ham o'shandan keyin o'zi kimdan boshlandi patrik beytmenni mana bunaqalarini aralashtirish argendanmi argenga zo'r ko'tarildi juda источник o'sha is, yerdanmi

rosa harakat qilgan o'xshamaydi unch yo'q yo'q man aytolmasam kerak rayn goin aytolmasam kerak вот va sigma g'oyasi beozor deb hisoblayman men alfadan ko'ra yo argenbaydagi sigma versiya ham o'zi beozor narsa undagi beozor kinoni o'zi bilan aralashtirib yuborishgan demoqchimanda н argenbay anchalar agar kurs sotishni boshlamasa u ham qanaqadir katta kuchliroq erkak qilaman an haqiqiy erkak qilaman kurs sotishni boshlamasa а так kontenti uni foydali tavsiyalar masalan u ham masalan ba'zida maskurlikka kuladi ham us chuki anavi bitta trenajerniy zada mana shu eshitib turgan bo'ladi barbi gold eshityotgan bo'ladia chib ketib qolsa atrofidagilar endi pasaytirmoqchi o'lan bo'sa yo'q deydi o'taradi birga shu shug'ullanamiz dediku bu yaxshi mana bu вот haqiqatdan bu unda uh, why not let's do it да masalan biznikilar anime такой lgbk boshqanika deydiku eng o'sha ani sigmanikii maskullikdi jimbron типа nima uh, deydi yoyadigan braтlar ham anime mangani jinsligini ko'rsatadi o'zini videolarida mana bu eldor asanov aytavdiki yetib oluvchi taraqqiyot deb masalan shu rivojlangan davlatlarni tajribasi bor tayyor o'sha tajribani olasizda o'zingizga integratsiya qilib tezroq yetular ellik yibizni bo'yicha tezroq yetib olishyapti lekin so'lchilar qolib ketyapti shunaa shu shu mana shunaqa shuna biz ham tezroq yetib olishimiz mas şey e? <laughs> kerak <laughs> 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 hozircha chiqishni boshlayapti mana endi kontentlar okay bo'lmagandida oldin bizda a biza yaxshi bu narsalardan ozodmiz derdim peterslar chiqib kelyapti man hayron qolyapman r yomon fanati ko'p ekan boru chqil biz bilan borku vhе man hayron qoldim endryu ha shu peshonasiga yozib qo'yibdi deb o'ylardim men uni yana bizga dublyaj qilishadida u yerda hamma gapni o'ziniki emas bo'lishi ham mumkinda ko'p shunaqa narsa bor hozir ha o'zidan qo'shib yubodi ha o'zidan конечно voy uni hazillari chiqib ketdi ronaldo gapiryaptida umuman boshqa narsalarni gapiryotibdi man onajonni duosini olish kerak bemalol dublyaj qilganda eng zo'r dublyaj ekan ilon maskni ko'rganmisiz ilon qanday mhfitupurgui hech qachon man mana shu ham to'g'ri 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 ya'ni dublyajda xohlagan narsa qilish mumkin va odamlar ko'pi haligacha ham tushunmasdan layk bosib izohlardi e zo'r да mana shunaqada bu yana shu televideniyani bizga qoldirgan nima deydi наследия sis merosi merosi ya'ni ko'pmana ekranda nimadir ko'ryapsanmi tarjimon nimadir tarjima qilib beryaptimi demak o'sha yerdagi odam shu gapni rostdan aytgan televideniya shu narsani to'liq hech qanaqa shartlarsiz qabul qilishimizga <imitation> qabul qilishimizga bir majburlamagan o'shu narsaga tayyorlab bergan <imitation> o'shaning uchun <imitation> ham haligacha odamlar <imitation> instagramda mashhur aktyor boshqa gap aytyapti nima deayotganini bilmaymiz bu yerda dublyajda xohlagan gapingizni aytasiz shu odam gapirganiga ishonasiz bo'ldi shunaqa narsa bor кстати anarsa so'ra qoay yana har safar sketchlar chiqadi flek so'zi ishlatiladiku masalan stida ko'p chiqadi hai flex deydi mazuni tushunayman lek so'zini joyda ma'nosini ham bilmaman lekin hazillarini tushunamanda zo'r qolmas bilsangiz kerak flex endi rus tilida ham rus rus kommunity jamiyatlari ham ishlatadi rossiyada ishlatishadi bizda ham ba'zi shunaqa grуppировкаlar ishlatishadi flex so'zini mirziyora ham biladi я уверен ну они спрашивают про слово флекс флексить вот бу нима вақтни chag' отқазиш yaxshi o'tkazish va qaysidir joyda ekologik tarzda maqtanib ketish nimadirni ha o'sha joylari ham легkiy tiqib olish легкий anaqa qilasiz u нормальный anqasi yo'q mana misol uchun man oxirgi ko'rgan flexarm videolarimdan bu bilasiz paletmi palitra degan 'sha narsa boru ranglar ya'ni taxtacha olyapti u yerda qanaqadir yashilni juda yam bir boshqacha rangi и u bu yerdan kraska olib turib ustiga mundoq surati bir xil bo'lyapti ya'ni bu rassom har xil ranglardan aynan mana shu palitrani yasab beraolyapti va keyin yana almashtiryapti hamma taxtachalarga qo'yib chiqyaptid to'g'ri to'g'ri topyapti rang paliitralarni и izohlarda yozilgan ko'pchilik bilmayapti qanchalik bu rassomlar uchun qanchalik fleksligini odamlar tushunmayapti degan komment ko'p lak yig'gan ya'ni rassomlar ichida bu katta fleks hisoblanadi то что palitrani mana bunaqasiga tars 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 topib tashlayvhiz misol uchun mana mana shu divanni rangimi bo'ldi topib beraman deydida rassom besh oltita rangni olib aralashtirib mana deb bitta qilsa bir xil chiqib keladi misol uchun bu katta flek hisoblanadi rassomlar orasida вот технично maqtanib ketish ekanda технично maqtanib ketish va vaqtini yaxshi o'tkazish ham chili chilii bilan bitta tortmada yotadida xullas o'sha stiven xin ko'rasizmi stiven emasmi da albatta ko'raman ko'ramananai videosi bor ediku anavi otasi o'g'lini xonasiga kirib keladida nimadir ulargan yoshl elb chiqyaptid vijdoni yo'q u yaxshi yaxshi qilai chunki we can relate biz o'zimizga mos mosolaymiz uni hazillarini chunki asian parents kontentini yarmidan ko'pi asian parents haqida o'shaning uchun bolalarni jazolash haqidagi failure sendi falor menejment yig'lagi kelishni boshlaydida u kulgilidan ko'ra nima deydi o'ta g'amginda judalar g'amginda rostdan bolaga rostdan fel yoki successful projektda qarash ha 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 endi maktabga borish hikoyalariendi ko'pnroq otasi aytadiku men tog'dan oshib anaqa a ketayotganimda ham tog'ga chiqib kelardim qaytayotganda ham togga chiqardim deydiyu so'raydi bo'ldivikki tomongami hayron qanaqasiga ikki tomonga tog'ga chiqish mumkin qaytayotganda ham ketyotganda это нормально н таой keyin bizda ko'p anaqa nima deydi topilmaydigan narsa hali ham um, dead jokes o'zbekchada qanaqa bo'ladi deydi misol uchun вот dead jokes bizda ommalashmaydi hali beri nega chunki uh, g'arbda yumor darajasi shunaqa tepaga chiqqanki oddiy so'z o'yini hazillari уже kринжовый qaraladi eski hazillar bu ded jokku deb qaraladi bizda ded joks нормальный hazil qildi deb qaraladi biz <coughs> uchun hali bu yangi yaxshi narsa ular yashab o'tib bo'lgan bu narsadan va ded jokes otalar qiladigan hazil ya'ni otalar hazil qilmasligi yomon ekan shuning uchun p bizda otalar hazil qilmaydi shunisi bor juda jiddiyligi uchun juda jiddiy ularda otalar mana u uyoqdagi otalar bu elliginchi oltmishinchi yillarda tug'ilganlarda x avlodlar asosan x avlod bumerlar orasida почти deyarli yo'q bunaqa jokes qiladigan chunki bumerlar endi qiyin davrda yashagan va hokazo ana ular o'zbek adalarda lekin eksi avlod childa yashagan har doim uyi moshinasi uyi moshinasi ham bor adasidan qolgan yoki yaxshi biznesini olgan adasidan va hokazo hayoti zo'r va hazil tuyg'usini hazil his qilishlari ham zo'rda yaxshi hazil qilishadi va ozgincha вот jokes nimaligini tushundim man yan anaqasini formulasida nima bor deb o'ylab yurardimda ozgincha toksiklik bor ekan mana nima bor shuni hisobiga anavi joylari borku ofitsiant kelib turib ovqat yoqdimi desa bo'm bo'sh tayelkani ko'rsatib yo'q umuman yoqmadi deydiyu ko'rmayapsanmi yeb qo'ydim deganday u shunaqaekanda kesatib mana shunaqa qilib qilinadigan hazillar va so'z o'yini so'z o'yini ham lekin ba'zan o'ziz yaxshi nozik bo'lib qoldingiz aynan aynan yumor keyin inglizlar yumorida masalan netflixga podpiska borib fleksovat qilib e, e, ketaman ham ana keyin netflixda serial ham ko'raan stendaplar ko'rardim birinchi olgan paytim keyin hazillarga eshitib o'tiraman ko'pini tushunishga harakat qilaman ke, no, işte utraman, kopana, nul, kula, ke ja, google qaysi qaysidir odam haqida gap ketib qoladi yeah, respekt si respekt siyosiy joklar ketib qoladi ba'zida keyin ke, qisqasi ularni ham hazilda ham seksual kontekst bor lekin bular uni тип soviyatsiz deb o'ylamaydi bu narsani ular so'kinishlarini masalan ruslarda ham shu odat bor agar kimdir so'kinishi или такой beldan paa a bo'ldi bu saviyasiz yumor deb hisobladi lekin ularda bunaqa qarash yo'q вообще kommentla hm ham o'qiyman ham o'qiyman yo'q lekin ular hazilda qilmay qo'yishgan ular ulardachi o'sha behayo yoki inson organlarini so'zlari hazilga uh, instrument sifatida ishlatiladida <imk> lekin hazilni markaziy g'oyasi emas bizda o oh, o oh, o'shaqa hazilda <imk> ularda uh, bu instrument sifatida prosta bo'ldi u hazil o'zi boshqa hazil insonni ahmoqligi haqida bo'ladida uyerda u orada aytib ketiladi bo'ldi leksikonni ishlatish mumkin man shunaqasini no, ko'rganman ochig'i masalan o'zbekchada olib ha yoki bilmayman kimlarni ko'rishingizni ingliz <imk> <d -deslinde>. tilida <imk> yo <Yeah>, lusik lusikemi yeah, demoqchi edim o'zi top <imk> ну masalan o'zbekcha mana bunaqa hech qachon hech kim stendap aytolmasa kerak qaraydida dadamg bilan pitsa o'rtasinima farqi bor deydida bilsangiz keraku hazi boshqashi yo'q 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 pitsa to'rtta odamni boqa oladi yaxshi o'ta o'ta qattiq hazilla buoq bu hali yengil vazn og'ir vaznlar bor mana bizada qanaqa 5 ta odamni boqsachi o'zbekistonga tushmasang albatta tushmaydi tushmaydi вот og'ir vazn hazillardan bizda mana o'zbek xalqida askiya bor, ana narsa. Men sizga o'xshatdim nimaga almashib, o'xshatdiialmashibh bir biriga bu projarkada o'zi to'g'rimi bir birini yediradi o'shani amerikanslarda amerikanlarda shunaqa ularni o'zining interpretatsiyasi bor faqat uni nomi yo mama sani oying hozir ya'ni sani oying shu darajada xulukki eydi sani oying shunaqa semizki va o'shaqa narsalarda yoki ikkalasi ham jirkanch narsa ekan xullas д mana shunaqa ularda shu narsa borda endi o'xsha ularda даже qaytib kelmaydigan otalar haqida hazil bor bilasizmi endi bu siga chiqib ketgan to'g'ri to'g'ri ha ha shunaqa endi u ularda bu ko'proq hazil jiza deydiku ko'proq hayotiy hazil chunki ularda rostdan ham bu narsa bor keng tarqalgan mana boysoskiy klub fight klubni ko'rsangiz ham tayler aytadi birinchi qoida yo' ha birinchi qoida tayler aytadi biz deydi onalar tomonidan katta qilingan avlodmiz deydida butun avlod onalar tomonidan katta qilingan erkaklar uchta bo'lgan chunki yo'q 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 одиночки да yolg'iz onalar tomonidan ularda o'sha trend uje ya'ni yetmish yarimlarda bo'lib bo'lganda aqshda ham yetmish yarimlaridan saksondan boshlab anaqalar ko'payish boshlaganda ajrimlar endi bu individualizm bilan bog'liqda bog'liqdabo hayot tarzini oshishi va hokazo ну uh, bu tabiiy jarayon shu lekin uni sun'iylashtirish mumkin va har xil yo'llari bor bilmayman bu juda chuqur mavzu mani kompetentsiyam yetmaydi va man o'zim hali javob topmadim menga yordam beringlar lekin bitta savolga ну ikki yol oda qattiq kinol ko'rganimda qattiq o'ylagandim erkinlik deydiku barcha umidlarni yo'qotish mutlaq erkinlikdir deydi shunga ishonasizmi men ishongandayman ну mutlaq erkinlikka да umidlarni yo'qotish umid to'xtang mutlaq erkinlikka erishishmi No, u uh, shunaqa yo'l aytadiku mutlaqo erkinlikka etiish lozing allhops fredom deydiku oh, ha endi bu budda bilan ko'proq bog'liq narsada buddizm bilan ya'ni istaklarda hmm? hop istak o'shan bilan ketyaptia nimadirdan umid qilyapsizda nimadir kelajakka ke? balkim shudir to'g'ri bu odamn ancha baxtliroq qiladi lekin erkin qiladimi bilmadim freedom mavzusida man yangi insiyhtlar oldim yaqin orada yaqin paytlarda и mani o'ylantirib qo'ydi bu rostdan ham ya'ni freedom bu illyuziya kerak bo'lsa umuman yo'q narsa ozodlik erkinlik yo'q eng <laughs> kattasi <laughs> financal freedom bo'lsa kerakasida ha ya'ni biza o'zimizni tanamizda qamalganmiz shu shundiy olsa ham bo'ladi misol uchun va boshqa narsalar ham va shuni hisobiga ham kallamizda ham baribir ko'p o'zimizni chegaralarimiz bor va biz ham freedom ya'ni erkinlikka erisha olmaymiz va erkinlikka erishish bu qanaqadir oliy maqsad bo'lishi ham shart shartemasda ya'ni biz javobgarlik olib baxtli yashashimiz ham mumkin va bu normal ya'ni oila qurib farzandlar bo'lib demoqchimanda ya'ni farzandi bor odam erkin buni ham bilishimiz kerak tan olishimiz kerak va bu normali narsa aytmoqchi bo'lganim bir marta gamletni o'n varoq o'qigandim shunda erkinlik qancha kam mas'uliyat bo'lsa uzr qancha kam mas'uliyat bo'lsa shuncha ko'p erkinlikmi erkinlikni qanaqa vizuallashtirishimizga borldia agar bu oyog'ingizga boylab qo'yilgan narsa deb qarasak ha shunaqa qancha javobgarligingiz ko'p bo'lsa shuncha erkinligingiz kam h вот o'n varoq o'qigandim gamletni lekin bitta narsa esga tushib ketganda gamlet aytadi deydi butun dunyo qamoqxona bo'lsa deydi daniya eng yomon kamera deydida keyin aytadi maslan sen qamoqxonaakamerangdan chiqsang seni qamoqxona xolis kutadi deydi qamoqxonada s yana davlat kutadi dedi shuning uchun siz aytayotgandey erkinlik illyuziya bo'lb qolaveradi ya'ni chiqdim deb o'ylagan payting kattaroq barrerlarga duch kelgan bo'lasan xolos deydida o'shaning uchun haqiqiy ozodlikka erishtiradigan narsa faqat qo'ziqorinli shunaqa bo'layotgan ekanda man o'zim hech qachon tatib ko'rmaganman yeb ko'rmaganman tatib ko'rganlar bo'lsa yozinglar mish mishlarga qaraganda aytaman mish mishlarga qaraganda shunaqa mush mish mush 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 ha mashhur mush bizaa baklashka o'shalar ha miyani ochadi siz koinotdan koinotga sayohat qilishingiz mumkin pastda yozuv chiqaringlara giyohvandlikka qarshimiz albatta albatta lekin bitta qiziq nima bor giyohvandlik mavzusiga haski degan g ijodkor bilasizmi o'shani iu degan klipi o'zi narkomaniyaga qarshi qilib olingan lekin bu narkomaniya targ'ib qiladi d b boklab qo'yishgan rossiyada uni oka <laughs> yaqinda anavi uh, nah juda yam eсетичны olingan bo'lishi mumkin romantizatsiya qilib yuborgan bo'lishi mumkin giyohvandlik yo'da эстетичный emas u yorda qon kaltaklanish urish hayot chiroyli emas u yerda eng qizig'i bizda ham shunaqa voqea yo'z bo'ldi yaqinda nasafiyni o'sha o'rtog'im shaka bilan olgan klipini bak tarqib qiladi deb nima qilib yuborishd типа qanaqadir jazolashdi nimadir qilishdilari man shunisiga e'tibor berdim anaqa u tekst aytib turibdi nashani tashla yo'q yo'q nasha emasda nasha nasha emas yo, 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 yo nasha uh, snipetda de, nasha dedi instagramda de. youtubega chiqqanda e yandeksga chiqqandan keyin masha deyishga majbur bo'lishdi işte. lekin baribir olib tashlashdimi man o'tgan kuni cho'milyotgandimda e dedim nasafin anashuas yo'q bo'lib ketdimi dedim chunki ikki uch kun eshitdimda uyog'iga qulog'imga chalinmay qo'ydi hech kim qo'ymay qo'ydida yo'q qiib ybori tagi bilan shunaqa xabar lekin tan olish kerak agar qo'ziqo'rin yeb olsangiz siz ham o'shashuni eshitib uyotasizda то есть u kuyovatllikka qarshiyu lekin o'shani vaybiga tushib berganku men qin eshitgan bo'lardim qo'ziqo'rin yeb olsam quenmi qanaqa nasafi yo'q yo'q stop stop twitterda ham shu haqida o gap ketdi nasafiyni o'sha treki yomon emas boshqalari ham yomonmas edi давайте так yomon yozmaydi naafi miyanga o'rnashib qoladi kamida вирусный trek yoza oladi talantlliй bola bagira baggeraima qancha aytb yuranbu qo'shiqni bagera yaxshi chiqqan и keyinim sochlarin sariqan xudo xohlasami xudo xohlasa degan yo'qyborilgan ashulasi borku xudo xohlamasa ko'risharmidik uam qilganmi shuni yo'magan ekanman qanaqa aytardi xullas xudo xohlamasa ko'risharmidik degan joyi borda orada alhamdulillahmi inshaalloh inshaalloh deb aytadimi shunaqasi bor xullas hayt qilib tashlashdioz sani o'zingni ashularingda umuman allohni so'zlarini ishlatma deb hamma hayt qilib tashladida vaоshе yo'q qilib tashladi ekan ashulasini tagi bilan hech qayerdan topolmadim o'sha ashulani lekin juda chiroyli aytilgan ashula edida allohni aytish kimni aytish aytmasligia endi aralashish kerak ну endi jamiyat shunaqa н вот давление bor shu shura jamiyatda yashayapmiz shunaqa qonunlar qonun emas endi shunaqa давления borda bizada ham kansel che bor o'ziz mavzu ochasiz o'zingiz go'sht tashlasizbizda bizda bizda nima deydi жесткийрок bo'lsa kerak bizda toshburonroq demoqchimidingiz ha shu eshakka teskari qilganmizku odamr prosta ishini olib qo'ygan xolos biz eshakka tekari qilib baqirtirgan qozoqni o'rtasidakibiz mavjud edi o'zbekistonda masalan sazoyi qilishdi ommaviy sazoyi ha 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 eshakka teskari qilib bozorga aylantirishgan paytida odamlarni tasavvur qiling bo'di ishingizni olib qo'ysa ha keyin boshqa kaeri qayta qurib ybasizku baribir nimadir qilib lu qili masalan mm -hmm. ah, <tops> l qayti oldi norмальный joi de kenslbo'li ib chiqdi ha ha lekin eshakka teskari qilinish umringizni oxirigacha qoladida sizda to'g'ri undan ham yomoni faqat sersaga o'xshab yurish mumkin bo'lishi mumkin xolos hech anvi bizda ham shuna hayol bo'ladimi qaysir dushmanlaringizni tinmay qarab turib portlatish eng yomon fantaziyangiz bo'ladimi yo'q yo'q o'ylamagan ekanman shu va o'ylamagan ekanman lekin yaxshi o'sha seriyasda shunchalar kayf qilganman ikkita joyda gap qilganman anavi oti nima edi baration o'lganku yosh barationni oti nimaedi jofri jofri o'lgan paytda mazza qilgan uni hamma maza qilganu keyin shu portlagan paytda mazza qilganman keyin ko'zim katta bo'lib ketgan bir uch minutlar mashinada turganmanda anai doron shahzozi o'lganda yig'laganmisizlar qaysi yutqizadiku duelda pedro pedro pasal yutqizadi men balet qilganman pedro paskalga pedro o'zi judayam xarizmatiчный bo'lib chiqib kelganda uyerda shuning uchun ham anaqa ko'ppak bilan urushadimi да o'shanga yutqizadi opa akasi vo oh, wow, uni akasiga yutqazadi yomon qilganda lekin juda <coughs> juda uyda u yerda o'lishi u qahramonni hech qaysi serialni rejissyori unaqa qilaolmasa pedra paskalni shunday chiqarib shunday o'ldirib yuorolmasdi yo u o'l shunchaki o'lmagand u qanaqa o'lgani hamda bunaqa харизматичный o'ziga jalb qiladigan qahramonni bunaqa o'ldirmagan yutib turib yana oxirida yutqazib qo'yish o'sha joylari borda hmm. emotsiyalarga juda qattiq o'ynaydi albatta uh, to'g'ri taxtlar o'yini taxtlar jangi taxtlar o'yini seriali tan olish kerak balki sho bu hazildan xafa bo'larsiz lekin kecha bitta shouda taxtlar o'yini haqida hazil eshitdimda andru shult aytgan ekan ko'rgandirsiz <laughs> balki ну ikki ming o'ninchi yilgacha deydi amerikada sen pedofiliya va int haqida umuman shou hazil nimadir qilolmasding degan. Ya chichdegan butunoni shunga qaraqa qurishgan gairi ketib to'g'ri to'g'ri chunki muallif g'oyalardan bittasi shu bo'lganda sevgi chegara bilmas u shunaqa g'oya bilan yurgandi. g'oyasi shu edi ha u juda ham anaqa liberal inson o'z aslida inson, RR Martin insonmar inson psixologiyasi eng ani ichki anaqalarni ham yaxshi his qiladi o'zi mana shunaqa asarlar yoki kinolar mani juda yam o'ziga tortadigan tortadi o'zi har doim shunaqa bo'lgan mana aka uka koinlar haqida aytmoqchiman mana ularni ham да ya'ni har bir yozgan ssenariysi hattoki mana barton flink birinchi o'sha portlab chiqishgan bilan portlab qanaqa o'zini krugida chunki kan festivalida bosh sovrinni bittada olib ketishgan hamma hammakinarzni ko'rganmizku hamma kinosini qayerda ko'rasiz yo'q shu o'n beshtacha o'n ikkitacha ko'rganmandanoun ha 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 hao'shaсеь серьезный человек евре haqida yo'q seryus ko'rmagan ekanman nimachi bo'lmasa nima ko'rdim anavi of qo'shiqi haqida leis davidmi shu kinoni ko'rganmisiz yo'q uni man yo'q uni yarimlagagacha to'g'risi chala ko'rganman televizorda ko'rganman u paytda shunaqa aytmoqchi bo'lganim to'g'ri u kinosi u uh, koinlar u uh, ham lekin klassik koinlar bor yeah. ya'ni bu uh, taqdir yo'qligi uh, va palakat o'zi bizada bu agar koinlar ko'rsa o'zbeklar palakat haqida ekan deydi men ham shunaqa deb tushunganman lekin hozir ko'rib bilyapman yo'q ular toza haqiqiy teoriya вероятности ya'ni ehtimollar uh, nazariyasi bo'yicha oladi qora yumur qo'shib qora yumor qo'shiq qora yumor qayerdan ya'ni hayotda bo'ladi ya'ni uh, bitta bit uh, twitterda mashhur video bor uh, agar qanaqadir uh, kimdirni kanakadir... o'lgani kimdir qanaqadir o'g'irlik qilmoqchi uh, bo'ldib lekin o'zi o'lib ketadi um mana shunaqa videolar bor twitterda deydi o'sha agar o'sha o'sha agarda sensorship yo'qu o'shani kommentariyalarga kirsangiz mashhur bitta amakini videosi turadi the more you fak around the more you find out ya'ni qancha sayyoh yursang shuncha tayoq yeysanda o ham xuddi shuni ko'rsatadi qancha azartga kirsa qancha ko'p risk qilsang har xil narsa bo'lishi mumkin va koinlar qiladigan eng qiziq narsalardan bittasi hayotda borligicha ko'rsatadi va u yerda adolat yo'q happy end yo'q qanaqasi yo'q bo'lmasligi mumkin вот просто bo'lmasligi mumkinda kino просто tugab qoladi ha ya'ni chexov hikoyalariga o'xshab chexov o'qimaganman lekin buyerda shunaqa ya'ni seriya сериины ubitsa ushlanish kerak degan narsa yo'q yoki yomon boy oxiri nimadi taziniydi degan narsa yo'q xohlagan narsa bo'lishi mumkin odamlar tayyor turinglar the end juda kutilmagan paytda chiqishi mumkin film tugadi mana hozir esla oldim mana anton no country for old men oxirida nima bo'ladi pрoсто ketadimi yo qo'lini sindirib oladi bo'ldi bo'ldi hech narsa bo'lmaydi politsiya sherifni ko'rsatgan paytida men ham u'shasa kerak deb o'ylaganman kesib tashsa mana hech narsa bo'lmaydi degan joyimno fargoda ham ko'p bunaqa joylar yo'q fargoda o'ta siz aytgan o'ha taqdirmav bunaqa qarindosh uruq aloqalari bilan hammasii bog'lab tashlash to'g'ri fargoda bor ozgina ura man tushunmaganman haligacha bilmana lekin injilga anaqalar ko'p ekan u yerda yaz... adashib ketib qolasiz so bibliyaga nima deydi referenslar -ko juda ko'p bo'lardi chunki bir baluqmi nimadir yog'adiyu tepadan unaqa joylari hammasi to'g'ri sa. to'g'ri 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 okay okay unaqa no, no ka referenslarn kattasi baribir pallfiion bo'lsa kerak kimda pall fiction pall fictionda bibleyskiy referenslari yo'g' да ну просто ana n ba'zida a я ponял to'g'ri ma'noda referens o'qiydi biblyani bibliyani o'qib beradi u yo'q aslidaeng qizii yo'q to'g'ri to'g'ri lekin o'ta kuchli yozilganda yaxshi yozilgan и bibliyada yo'q gaplar uladi to'g'rimi was <laughs> a ouak eydeb aytadi qaysi joyda a tushuntiradiku kim kimligini men deydi man cho'ponman deydi asdamen cho'pon bo'lishga harakat qilyapman deydi m n tashlamaslik <laughs> uchun biratga lekin mana bu ham Uh, amerikada mana shunaqa odamlar ko'p ya'ni ular qaysidir g'oyaga ishonadi bo'ldi miya ketadi faqat shu bo'yicha yuradi oliy maqsadim bor deb o'ylaydi va qaysidir oliy maqsadni amalga oshiradi chunki qo'l quroli kol, kol, bor ularni ya'ni qurol topadi va nimadir uh, dunyodagi balansni o'rnatgandek bo'ladi misol uchun uh, leninni qotili mark chepman ham to'g'ri ish qilyapman deb o'ylagan de. u ham uh, nad пропстью o'qigan selinjer kitobini nima mm, deydi nimadir bo'yida de edi nima deydi tarjimasi de chalazordagi <coughs> qahramon the katchin nimadir bo'yi bedami bo'dami ray bilmayman qanaqa deyiladi qaytadan ayting nomini catcher in the ray ruschasi нaд пропастью javdazodagi qahramon o'sha ekan o'sha ekan nima dedingiz javdazodagi qahramoni tarjma qiliz jaaadazordagi xalaskor deb xalaskor mana shu mana shu mana shu mana shu o'sha o'shani ham o'qiydi keyin bo'ldi man tushundim hayotda maqsad missiyamni tushundim deydida i leninni o'ldirish kerak bo'ladi o'zini maqsadlariga erishish uchun va dunyoni qutqarish uchun mana shu asar man nima demoqchiman semel jeksonni obrazi kr u ham o'sha tarafga qarab ketyapti faqat romantizatsiya qilib berilgan keyin nimaga qarab ketadi bilmaymiz uni boshlang'ich nuqtasi nima bo'lgan anavi kvartiraga borganda osib tashlashganda tirik qolgani tirik qolgandan keyin xudo mani qutqarib qoldi men niqilm kerak endi nima qilh yaxshi buyuk ishlar qilishim kerak faqat nima emas mani qutqarib qoldi demak mani qaysidir missiyam bor ana o'sha missiyamni bajarishim kerak ya'ni o'zini payg'ambar darajasiga ko'tarishda uуже bu o'shani bajargani ketdi va bunaqa odamlar so'n mingta amerikada tarixda juda ko'p ko'po'shani hisobiga menson oilasi menson bitta hozir mana shu yaqin kunlarda mana shu teoriya man o'zim miyamga urib qoldi o'ylab qoldim shu narsani rostdan bo'lishi mumkin mana shu narsada lekin hali ilmiy isbotlarini ko'rmadim ko'pgina mana shunaqa sekta emas okay seriyalik seriya qotillari qanaqa davomiy qotil deyildimi nima deydi seriyali ha seriali qotilmihamsera seriyali seriyali qotillar ko'p yillar davomida mana shunaqa ishlar qilib yuradigan qotillar asosan geografik jihatdan katta mamlakatlarda bo'lishi şey. ya'ni ularni topish qiyin ular bekinib şey olishi oson shahardan shaharga bemalol o'tib yurishi bor 'r rossiyada chikotillo rossiya aqsh o'sha yerda juda ko'p lekin misol uchun вот angliyada vatikan <laughs> vatikan vatikan vatikanda seriyali qotil ok y mayli aytmoqchi bo'lganim janubiy koreyada borku janubiy koreyada bo'lgan to'g'ri to'lib ketganda kinosi shu manyaklar haqidagi kinosi misol uchun koreyslarda ham realniy voqea nima uchuna bizga qiziq keyin yaponiyada ham ko'p misol uchun manyak manyak endi yaponlarni bu tarixan juda yaponiyada kassiralar qotillar haqida xabar eshitmaganman biror marta nimaga men eshitmaganman deyman men eshitmaganman deman yo'q demoqchiemas menan ham eshtmaganman mayli keyin okay. nimaga bu narsalar qiziq dedingiz ingliz tili kitobida ham shu narsa yozilgan bitta mavzuyimiz bo'lardida nimaga yomon xabarlarni odamlar okay. ko'proq o'qiydi okay. bu ham shu joydan shu bu o'zimizni okay. o'zimiz jonimizni saqlab qolish instinkti biz qancha mana cctv siz rosa ko'p ko'rasizmi manuncha ko'zimni uzolmayman twitter ham bor iplos pоdдpiskа tashlamaganman chiqarib beraveradi san ko'rasanu buni deb voy okay. shunaqa achinaman ko'rganimga lekin ko'raman baribir nimaga chunki bu o'sha yashirin kamera yashirin emas kuzatuv kamerarga tushib qolgan har xil holatlar har xil ko'pincha odamlar kimdirni o'marmoqchi bo'ladi kimdir pulni olmoqchi bo'ladi va oxirida ularni o'zi kaltaklamaydi ularni o'zini otib tashlashadi ko'pincha o'ldirib tashlashadi va odam haqiqatdan qanaqa o'lishini ko'ramanda pistoletda otgandan keyin qanaqa o'lishini va man ko'zimni uzolmayman nimaga bunaqa chunki inson miyasi mana shunaqa keyslar shunaqa holatlarni ko'proq biladi ha qanaqa nima ish nimaga olib keladi nima qilsa nima oqibatlarga olib kelishi mumkin man oldindan har xil ssenariylarni bilib olishim kerak o'zimni jonimni saqlash uchun o'shaing uchun ham yomon xabarlarni odamlar ko'proq o'qiydi o'zini jonini saqlab qolish uchun mana shu psixologik tushuntirilishi um, shu ekan buni man o'ylab topmaganman o'sha aytganimdek biz maqola o'qiganmiz ingliz tili mavzusida ingliz tili darslari davomida qiziq qiziq juda qiziq huna xabarlarni menga ko'p o'qilishi o'qilishibai demak kelajakda bo'lishi mumkin bo'lgan narsaga tayyor bo'lish uchun to'g'rimi menda ham estektul jihatdan menimcha bor bo'lsa kerak bizunarsa ha albatta mana misol uchun bitta video ko'rganda ko'rgandaa paqildoq bor anauf tepaga o'tadigan paqildoq emas salyut o'tadiyu o'shaqani yondiraa bundoq ushlab turibdida qo'lida portlab ketdida mana shu qo'li mana shu yerdan ikkiga ajralib mana bundoq gulchambar mana bundoq bo'lib qoldi birinchi sentyabrdabirinchi sentyabrga a ikkicha bor o'qituvchiga gul olib keladiyu уже so'lib qolgan oshunaqa bo'lib qoldida qo'li manga muhim bu narsani ko'rish man keyingi safar o'shani ishlatmayman и man boshqa fermerga ishlatmaydigan bo'ldim chunki u birinchi ko'rishim emas boshqa bitta video ko'rdim yana mana bunaqa qilyatid o'ziga o'tyapti u mana bu yerni yoriyoradida yoribyuorgan ko'rishg man ko'rish kerak emas man shuni ko'rib bilaman boshqalarga agar ukanglarni jiyaninglarni asramoqchi bo'lsanglar aytib bersanglar bo'ladi lekin aytib berganinglar bilan foydasi yo'q tushunmaydi taassurot qolmaydi u ko'rish kerak ko'rsa psixikasi bilmadim nima qilishi uni eni ko'rsatganu naqli ko'rsatadi ko'zim qa bo'lib ketdi dekabrda boshlashardiku ag o'zbekistonda borku nima deydi zarari bo'lmagan hamma narsaga agitatsiya iborda rok video o'yinlar teskari effekt bo'lardi bilasizmi o otar bordi o'shaning ham qancha ko'p nima qilgani bilan pirotexnika vositalari borku shuni qancha tahqiqladi qanchadan ko'rsa ham s menam da o'zimda ham bo'lardi shu pachada portlatib yurardim piroteni juda ham xavfli emas manimcha pirotexnika xavfli deb ishlatmayman emasda u kelayotgan xitoydan keladi men ularga ishonchim yo'qda agar nemetskiy feyewerk bo'lsa germanuchun bo'sh agarda pirotexnika chiqarsa man olamanda misol uchun olishim mumkin qimaka qimmat ham albatta qimmat bo'ladi e albatta qimmat bo'ladi o'shaning uchun boylar uzoqroq yashaydida demak u propaganda qilib qilgandan ko'ra xitoydan keladigan importni nimadir qilib yopish kerak qora bozorda germaniyadan rasmiy importqi olib kelish kerak narxini ko'tarib qo'yish kerak hozir bina misolda eng qimmat brendoviy sifatli pirotexnikani kim chiqararkan misol uchun bormi shunaqasi apple bormi pirotexnika dunyosida pirotexnika nomlarini bizda g'alati nomlari bor edi Mickey Mouse. yo'q Mickey Mouse rasmi bor boori balki sizchibang derdik chibang qilardida chunki shu shu shunaqa edi noi o'shandan chibangdan c qiai bang bo'ladi keyin Siz zolenta bilan yashab ko'rganmizr O, to'yladi otadiganmi yo'q просто qishda boshlanardi hammada qishda i̇şte bizada man yoshligimdan izolentada bo'lardi unday g'urra bo'lib turardi yong'oq bo'lib mana shu devorga otasib papang etib portlaydi ohakn yashaganmisizlar ha ah. baklaska kisolet ham ko'ryapsammi inson miyasi qiziqqonligi qanchalik qanaqa joylarga olib boradida bizani bizni ajdodlarimiz ham shunaqa bo'lganda mana biz sivilizatsiyaga mana bunaqa texnologiyalarga mana shunaqa qiziqqan odamlar tufayli erishganmiz va ularni qanchasi o'lib ketgan biz uchun eksperimentlar qilib rahmat ularga bitta жесткi narsa aytaymi kichkinaligimda anaqa mahallada tog'mlarni mahallasida ter bo'lardida ir mana bunaqa o'qmas edida toshkentdagidea mix edi bunaqa nishon yog'ochdan yasalgan edida u joy bir ovliqroq joy edi chetroq joyda kompyuter kompyuterxonalari bor atrofida faqat bezori bolalar kelib bezori bolalar kelib o'ynaydi bzocqater otarda o'sha bolalar keyin mana bu tirni anaqaga emas mana bu turgan bironta hayvon bo'lsa o'shanga qaratib otardida qiziqroqdau qiziqroq ehakni orqasiga masalan ha shunaqa bu ham mana azart o'zi endorfin shunaqa ishlaydiku ko'proq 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 kerakda ter otasiz hayvon otasiz keyin hayvon keyin xavfliroq hayvon otmoqchi bo'lasiz misol uchun timsoh begimot juda xavfli hisoblanadi sher xavfli keyin sobiq sevgiliiz yo'q behazil to'g'ri aytyapsiz to'g'ri aytyapsiz eng oxiri odamga boradi то есть ovchi borku ovchini oxirgi ana endi man maza qilyapman undan uyog'i bo'lmaydi eng mazasi shu ekan deyish bu odamni ovlash va haqiqiy detektiv serialini birinchi mavsumi mana shu haqida u yerda o'zi aytiladi eng qiziq ov bu odamni ovlash va bitta seriyalik seriyali qotil bo'ladi u odamlarni ovlashni yaxshi ko'rib qolgan bo'ladi o'sha haqida va endi hozir ovchi bo'lmanglar oxiri odamlarga qiziqishni boshlaysizlar demoqchi emasman просто psixologik расстройство mana shunga olib bolib boradi demoqchimanda hayvonlarga shafqatsiz bo'lganlar serial qotilga aylangan bo'lishi mumkin chunki hayvonlarga shafqatsizlik qilgan odamlar qachondir kelib odam o'ldirgan bo'lishi mumkin hayvonlarni o'ldirish ikki xili borda uni bu ovqat bu kaloriya man oilamni boqishim kerak bor va o'ldirib maza huzur topadiganlar bornter narsasini otganday maza ana o'sha ular huzur qilishni boshlaganda huzuri keyin yana oshirmoqchi bo'ladi dozasini tushunyapsizmi u odamlarda ehtimol yuqoriroq keyinchalik seriyalik qotil bo'lishga shu bu juda qiziq o'yinda odamni o'ldirish ular uchun ya'ni nimaga mana kompyuter o'ynaganda futbol o'ynaganda iziga qo'yasizlar oson keyin super starga qo'yasizlar to'g'rimi мировй klassga qo'yib o'ynaysizlar bot bilan uni <alive> ham yutgandan keyin kim bilan o'nginlar keldi odam bilan boshqa odam bilan boshqa odam bilan ular ham ularda ham xuddi shunaqa ular boshqa odamlar bilan o'ynagisi keladi hamma hmm. gap shunda ну no, sorи ну no, mana shunaqada keyin okay, bitta zo'r qiziq narsa yana esimga tushib ketdi aftopik bo'lsa ham black millerni bitta seriyasida bor edi black mirror ham juda yaxshi uh, izuzr gapingiz bo'ldi analiz qiladi inson psixologiyasi jamiyat hmm. ichida yangi jamiyat qoidalarida вот это bitta narsa ixtiro qilingan bo'ladi masalan bemorlar doktorga borgan payti o'zida qayer og'riyotganini aniq tushuntirib bera berolmaydiku tashxis qo'yishga xalaqit beradi keyin o'shani yordam beradigan narsa o'ylab topishga ya'ni odamga nimadir o'rnatadi chip uni doktor miyasida bo'ladi doktor anai bemorni og'rig'ini o'zida his qilib ko'radida aniq tashxis qo'yadi davolashni boshlaydida og'rig'ini tushunyapsanmi keyin davolaydi davolaydi juda ko'p odamni davolaydi rakni saratonni davolab tashlaydi boyagi doktor borib chunki og'riqni aniq bemordan ko'ra doktorku bu yaxshiroq his qiladi keyin oxiri ketaveradi ketaveradi eng oxiri nima bo'ladi bilasizlarmi mana bu odam bir bitta odam olib keladi senatorni olib keladi tez shoshilinch bo'lgan bo'ladi narsalari ham taq bo'lmaydi juda katta og'riq bo'ladida endi davolab unaa qilgancha anaqa odam o'lib qoladi bu chip qolib ketadi ya sal olinmagan bo'ladi boyagi odam o'limni his qilib ko'radi tushunyapsami bu doktor o'limni his qilib ko'rgandan keyin bu mana bu og'riqdan kayf qiladigan bo'lib qoladi doktor ha o'zini qo'lini kesib tashlaydi mana bunaqa qilib keyin boshqa odamlarni bemorlarni da davolashni to'xtatib qo'yadi keyin ganbrlektorga aylanib <laughs> ketadimi <laughs> shunaqa ha ha to'g'ri to'g'ri shunaqa mana ma, shunaqa davom etib ketaveradida azar anaqasi to'g'ri to'g'ri bo'lishi mumkin bu uh, juda yam ishonarli voqea albatta spoyler qilib aytib tashlagan bo'lsangiz ham bu bitta serialni qismchasini bitta qismchasi u o'sha ha oka okay okеy тогда вот umuman o'zi black mirorni tavsiya qilgan bo'lardim um, Lekin, black Mirror bir xil narsalarni oshiruboradiham agar lekin ozgina bor bor lekin birinchi qismidan o'tib olinglar cho'chqa haqidagi qismdan o'tib olinglar iltimos shuni ko'rib o'tib olinglar yok birinchi qism farqi yo'q u bir biriga bog'anch sraзу ikkidan boshlanglar ikkidan zo'r zo'rlari boshlanadi biri ham yaxshi şey, lekin o'zbekchiligi to'g'ri kelmaydi. o'shaning uchun ko'rmasanglar ham bo'ladi anaqa effekt bo'ladida endi hozir hamma birinchi qismni ko'radi ko'rmanglar <laughs> birinchi qismni iltimos o'chir bizani ko'rib ol oldin anaqani qo'shiqchini oti nima edi o'sha effekt ismi ha ha strezentreen shunaqa bitta savol doim so'rayman dedim si youtubega kirganda family guy part ffartree degan videolar ko'rasizmi to'liq albatta ko'raman family guy bu alohida sketchlar yig'indisi qilib olinganda va ular multfilm bularni yozotg olayotgan paytda bilmagan что qachondir shunaqa texnologiya chiqadi ularni kesib olib tarqatish mumkinligini bilmagan afsuski shunaqa endi hozir ofis ham shunaqa ну ofisda bilmadimku family guyda offis tushunchasiga qanday qaraysiz o'zi nega odamlar shunaqa paydo bo'lgan o'zi bizda hazilni offensi yoqoi ofisedim ofis dim uman masalan shu tushunchani paydo bo'lishida qachondan biz hazilni xavfli deb o'ylaydigan bo'lib qoldikda psixologiyani yaxshi o'rganganimizdan keyin u odamga qanchalik ta'sir qilishi qanaqa oqibatlarga olib borishini bilganimizdan keyin yo masalan kimndir zo'rlash bilan zo'rlash haqida hazil qilish ikkita narsada to'g'ri lekin mana bunaqada biz hali ham shunaqa jamiyatda yashaymizki ko'chaga chiqsangiz invalidlar yo'qda ko'chada bizda bizada ko'chada nima deydi o'zbekcha o'zbekchalab nogironlar yo'q lekin germaniyaga borsangiz yevropaga aqshga aqsh bilmadim yo'q yevropaga borsangiz nogironlar judayam ko'p va borganlar aytadi man chet elga germaniyaga bordim nogironlar shunaqa ko'p ekan man eshitganman shu voqeani yo'q nogironlar hamma yoqda bir xil faqat bizada hammasi uyda o'tiradi sharoit yo'q sharoit yo'q jamiyat uchun ular yo'q panduslar yo'q ha o'shaning uchun ham hazillar nogironlar haqida bizada qilsangiz okay chunki ular bo'm bo's joy lekin yevropada qilomasiz chunki ular odam ularga bu yoqmaydi va bu haqqi bor yoqmaslikka va xuddi shunaqa zo'rlash haqida mani singlimni zo'rlab ketgan bo'lishi mumkinda va man bo'lishi mumkin va o'sha ko'rib man butun kunim buziladida man o'sha kun bo'yi man kayfiyatim yo'q man juda yomon ahvolda yuraman bo'lishi mumkin lekin hayot ham adolatsizda bir tarafdan то есть adolat qili hammaga adolat qila olmaymiz hamda ну uzr endi shunaqa endi ko'rma ilojisi bo'lsa degan narsa bo'lishi kerak unda man to'g'ri javob javobn olmayman faqatgina kartinani aytyapman qanaqaligini ular nimaga offensivjokga qarashi va bizni nega yo'qligini tushuntirdim xolos lekin qaysi biri to'g'ri bo'lishi kerak man bilolmayman to'g'risi sen qanday o'ylaysan asla bilmadim unaqa hazil qilmaslik kerak deb so'ylayman men bo'lsa ham man o'zim qilmayapman hazil chunki men o'zim ta'sirchan odam bo'lganim uchun agar man hazil qilsam narigi odam xafa bo'lib qolishi xafa bo'lmasligi mumkin xafa bo'ldi deb o'ylab mazz qilib yuraman o'zimni asrash uchun man qilmayapman hazil bo'ldi juda endi nima deydi judalar xavfli hazilda endi to'g'risi zo'rlash haqida hazil qilish blits birinchi har doimgidek trend biz o'ylab topgan savoldan boshlaymiz iskandar makedonskiy yoki chingiz iskandar makedonskiy savol aytgi chin iskandar makedonskiy hazil chiqarib bera oladi chingiz ustidan kulishadi uni o'zi hazil o'shaning uchun oka ani bitta narsani aytib okay. ketayn shu joyda mana bir kishi e'tiroz bildirgan ekanda iskandar makedonskiyni mana bu am patrul vipusklarini ustidan типа u nima deydi qoralasa ham o'shani lekin telegram kanalida mana shunaqa videolarni o'zi tarqatib o'tiradi deyaptida u kanal o'zinikimi men bilmayman agar o'ziniki bo'lsa men iskandar makedonskiyni вообще hamma qilgan hurmat anaqam bir tiyin to'g'risi u kanal o'ziniki deb men o'ylamayman shuning uchun iskandar makedonskiy unaqa ish qilsa ham kerak iskandar aka men ham hurmat qilaman iskandar aka devordim hurmat qilaman chunki u mana mana shunaqa zapal mana manbula moshinda degan videon ustidan kuladida nima farqi bor o'shani aytish o'zi tarqatmaydida tarqalgandan keyin olib chiqadi telegram kanalida kimdir tashiab berar ekan o'shani chiqara aorgan telegram kanaliga shunaqa kanal bor bitta iskandar makedonskiy degan admin borda kim admin odam yozib qo'ygan tushunarli oke okey fayk kanal bo'lishi ham mumkin agar shunaqa bo'lsa u вот hech qanaqa respekt qolmaydi skander men o'zi yuritishiga ishonmayman просто amin shuning uchun hamma poslar skandardi bunaqa qiladi demanglar hamma plostlarni dunyo qarashi har xil quvonchniki boshqa meniki boshqa azamat shunday shunday blisga qaytamiz nimaga aytish mumkin aka bolalar bu qiyinroq savol tuyulishni boshladi bizga sahrodan ko'ra okey oky okay ikkalasiham emasda я не знаю ну bolalar bo'lsa kerak просто tanlash kerakligi uchun bolalar просто tohir sodiqov personasini o'zi manda katta simpatiya uyg'otmaydi o'shaning uchun sizda ham manda ham

bilmadim hattoki endi albatta makartni kelyapti chunki u eng sevimli artist man uchunda makartni a lekin eng buyuk skartseze man undakeyn sevishni xohlardim o'zim ishimni martin skarseze u vообhе kutilmagan atvet bo'ldi lekin akbar esdan chiqib qoldi shekilli amir temur yoki shaybonixon shaybonixonni yaxshi bilmayman to'g'risi faqat boshqa suroqligini bilaman xolos ma'lumotingiz ma'lumoti yaxshi yetarli emas shayboniyxon hozirgi o'zbekistonlik o'zbekiston davlatini norasmiy otasi ha тоесть o'sha ya'ni amir temur surolasi o'sha mo'g'ullardan keyin kelingan faqat shuni bilaman xolos lekin aynan nima ishlar qilgan ularni men bilmayman to'g'risi okay ans yoki ofis ofisran ko'rgansizmi albatta ingliz tili o'qituvchisi balki anuv men bor ediku hamma hamma o'rtoqlari frend or dodeydia mumiyada kulmaydigan bрат rasm qo'yib qolganaytida yo'q yo'q q man ko'rganman uchta to'rtta sezon albatta o'nta emas to'rttasini ko'rganman bo'ladi queen yoki bittles e bunaqa kam t bittles bu on manman man, Beatles zo'rroq o'yna demayapman man bitles tanlayman deyapman кстати bittlesga bo'lgan oqat qachon историясi hech qachon aytmagansiz qanday ну shu 17 yoshida bo'ldim ukkasidan ketganman esboshlanmi yo'q misheldan boshlangan Beatles meni eng katta sevgimda musiqadagi umuman таkoy boryog'i ikkita qo'shiq eshitganman A, uchta qo'shiqni eshitganman ka луч yaxshi albomqizqoqsavol mana bu yaxshi savol вот bu yaxshi savol eng yaxshi albomi qiyin qiyin juda qiyin hozir ono rubber soul please please me pleasplesemeo revolver hammasi soran paperha hammasidan kayf qilaman ну оkеy rubber soul давайте так rubber soul toshkent toyosh yoki samarqandosh og'ir kavaleriya samarqand oshi yaxshiroqligini man tushundim mazaliroq ekan to'yimli to'yingan вкус ya'ni maza chunki sabzi ko'proq man sabzini sabzi ya'ni shira to'kkan ovqatni juda yam yaxshi ko'raman piyoz qo'shilgan sabzi qo'shilgan ovqatlarni juda yaxshi ko'raman man piyozni juda ko'p qo'shaman ovqatga o'sha orqali shira to'kadi o'sha o'shani man o'zim shaxsan hurmat qilaman mazza qilaman yeb o'shaning uchun ham samarqand oshi o'zbekistonda eng go'zal joy buxoroda bo'lib keldim yaqinda uch kunda uch kun yaqinda uch kun bo'lib keldim uyerda buxoro juda yam chiroyli go'zal joy lekin manimcha zomin taraflar bo'lsa kerak deb o'ylayapman bormaganmanda просто zmintr bormagani' zomin yo'q bormaganman qoringa qarang zomin juda chiroyli lekin ha خاصه جا بخورا ولی بکی زمان بخورا من چون بار کنجا رو هستم بخورا یعنی بود طبیع خواد طبیع خواد طبیعت خادثت طبیعت منظر اسم هست جایی وزد بخورا جود چرالی شخر بسند مزال و سمی توگت پوش مام کش بلیست نه توگت بار من دیو نه ما علمین ده بار بیتت کچان بز جمعیت مز یعنی بز آدم مولم از یا <تصف> خون <تصف> را دم از یا خون را دم از قیین چود کی ko'chirilgan savol bilan yakunlaymiz har kuch nimada kuch kuch baribir mehr muhabbatda ekan siz uchun да да adolatda ham emas afsus oxirgi iltimos iltimosimiz hammadan so'raymiz har bitta kelgan mehmon o'zini stilida xohlasa boshqacharoq aktyorskiy qilib har bir inson qaysidir ma'noda plos degan jumlani aytib berish kerak okay ну no, har doimgidek men sizlarni qanaqa aytaman plosla deyman shunaqa plosli e mana mana shu juma именно o'zini har bir inson qaysidir ma'noda plos harbar insan, harbar insan, Qazerman, oda, plus Aa, shunha, Ha, shuni aytish kerak ha ha to'g'ri lekin bu gapga o'zi umuman qo'shilaman har bir inson qaysidir ma'noda plosli podpiska bo'lish yeah! layke <coughs> bosish esdan chiqmasin har doimgidek